Sen bilen bu başka gap. Uy, bana nasıl olsam büyüklü kılın? Kupra pasta yiydi. Lekin onası borku. Anakonda. O kızınız şunu da alıcı topçarı koymadı. Ama hala onası yembriyalı kılamız. Meni uçun 18 yaşlı bala yokşuyum. Hacat kekirsem ama işe inti gidip duradır. Tanıklı bu ganiğinden kiyin meni nazarın ilmeyi kaldı da. Lekin barıbın menge dolu verip duruşun gerek. Pul. Ahir meni onu anca örgüm aldım. Ay yok ee? Bankamattan kanaka pul işi bilemem. Karı bankamat. Seni kafa buluşun ge umumu arzım et. Ol. O'zim go'zalim. O'zim mehribonim. Shoshmasin, shoshmay tur. Hali mana shu kenni qamat bormasam, otimni boshqa qo'yaman. Ko'rasanlar hali. Voy Nurzoda opa, yaxshi keldingizmi? Voy, qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Odamni sog'intirib. Rahmat. Yaxshi keldingizmi charchamasdan? Yaxshi. Qalay, yaxshi o'tdimi sayohat? Har doimgidek chidasa bo'ladi. Bilasanmi, Nodira? Men bitta narsani tushundim. Kun sayin meni dushmanlarim ko'payapti. Men buni bilardim. Ayniqsa birga yurgan dugonalaringiz oldingizda jon-jon deydi-da, orqangizdan rosa g'ibat qilishadi. Mayli. Gunohi o'zlariga. Xo'sh, ishlardan gapir. Ishlar yaxshimi? Ish qilib menga bugun to'y olib qo'ymadingmi? Yo'q, siz ertaga kelaman deganingiz uchun to'y olmadim. Anima bugun boshqa ishingiz bormidi? Menga qara. Yur biror joyga borib ovqatlanamiz. Abobdi boramiz, lekin oyizga nima deymiz? To'yga ketyapmiz deymiz. Keyin qo'llariga yuz bersak, bo'ldi. Tur. Birga boraman deb qosalachi. Yana yuz beramiz, bo'ldi. Uyda qoladilar. Bunaqa pul sarflashingizda yangi klip ola olmaymiz? Olamiz. Men xorijda zo'r klipmeyker bilan tanishib keldim. Yaqinda u Toshkentga keladi. O'shanga klip oldiramiz. Menga qara, men syujetlarni ham o'ylab qo'ydim. Nima kiyishimni ham o'ylab qo'ydim. Klip nimalardan iborat, voqea hammasini tayyor qilib qo'ydim. Lekin o'sha xorijlik qanchaga oladi, bilasizmi? Buni puliga butun boshli kino olish mumkin-ku? To'g'ri, lekin gapingam. Vaqt ko'rsatadi, bir nima qilamiz? Tur, o'tiraverasanmi? Kiyim tanla. Balki bormasmiz. Nimagadir oyog'im tortmayapti. Boramiz. Sen bilasan, Java meni Instagramdan kuzatadi. Uni kuydirish uchun hozir borib, yondirib, kuydirib storieslar qo'yamiz. Bo'ldi. Xo'p, sen bor kiyimlarni tanla. Men ungacha Shamsiyaga telefon qilaman. Xo'p. Alo, Shamsiya, yaxshimisan? Menga qara. Bugun kech payt biror joyga borib ovqatlanamiz, yur. Ishlab charchab ketdim, dam olaylik, yur. Men yaxshi joylarni bilmayman. Bo'pti, xo'p. Tayyormi? Hozir, biroz o'zimga qarab oling. Mana, so'ragan puling. Gap yo'q ekan. Sizga ishonardim, rahmat. Azamatik. Men azamatik deyavermagan, g'ashimga tegyapti. Nima, men senlarga yumshoq bo'lamanmi? Rostdan ham bugundan boshlab sen katta bo'lasan. Shunchaki azamat deymiz. Rahmat. Rahmat, brat. Xudo xohlasa ishlarim yaxshi bo'lib ketsa qaytaraman. Opang, yetim jiyanlaring meni duo qilsin. Keyin kampirim ham puli tugamasin. Rahmat. Oilaviy duo qilamiz.
Karoji bolle. Orqangizda o'tirgan qiz ismi Shahlo. Dadasining 20 tadan ortiq zapravkalari bor. Yaxshi qiz, shuni o'rasanmi-gan deyapman. Ko'rinishidan zahar qizga o'xshaydi. Buning tinmay burnini tortyapti. Bu tabletkaga o'tirgan yoki buringa sepadigan narsaga. Bunaqalardan pul chiqmaydi. Qara, ofitsiantga berilgan pulini 3-4 marta sanadi. Chivi ham bermadi. Uni yonidagi anu qora qoshli qiz bor-ku. Ismi Husnora. Instagramda mashhur bloger. Tur firmalar bor. Otasi juda boy. O'zi ham lekin takoy mashinada yuradi. Buning menga yoqdi. Ko'rim turibdi. Lekin tur firmasi bor qizi qancha puli bo'lardi? Nari borsa 1-2 ming dollarda xodi bor. Bunaqalarning puli o'zidan ortmaydi. Atirini o'zi 2 ming turadi. Nima endi boshqa bizneslari ham bor. Endi o'rganamiz-da buni. Lekin aniq tilla tuxum beradigan tovuqlardan. Meni ham negadir ko'zim yetmayapti. Bu qizni ko'zi qattiq emas. Yonidagi qizni, dugonasini qahri qattiq. Ular seni o'ynatishadi. Ana, u qiz o'zini chetga olib sal kamtar o'tiribdi. U senga e'tibor qilarmikin? Sen uni qanaqa o'ramoqchisan? Ko'ramiz. Nimadir o'ylab topamiz. Ko'p qarormaylar bo'ldi, bilib qo'yapsizlar bo'ldi. Nimadir yeymizmi? Yo'q. Kepsizlar. Mana shu qog'ozga restoranimizni baholab bersangiz. Baho? Qanaqa baho? Men restoranlarga kelganim o'zi baho. Men uncha-muncha restoranlarga bormayman. Uzr. Yur, ishimiz bor. Voy, esimdan chiqib ketibdi. Qalay bo'ldi. Ish bitdi. O'rash oson dedim-ku? Mana vizitkasi. Manzilini ham oldim. Ish mamnun qibibdi bolalar. Baliqchi qo'lga ilindi. Endi faqat uni torch qoldi xolos. Qovurib yeymiz. Hey, sipsham esdan chiqmasin. Qo'y hali. Endigina ko'chaga chiqdim, oyi. Obbo, oyi, shartmidi? Hozir ovolaman. Xo'p, xo'p, mayli. Xo'p. Tinchlikmi? Nuropa, menga ruxsat berib turing. Shu desangiz, uyga borib kelmasam bo'lmas ekan. Juda zarur. Tez kelasanmi? Aha, tez kelaman. Rahmat. Xo'p. Shumi shef aytganingizda? Ha. Shu. Chiroyli qiz ekan, lekin o'ziga qaragan. Boy qizdi, baribir. Ha, bilinib turibdi. Yuzlari ancha parvarishlangan. Ha, har doim onasi orqasida ergashib yuradi. Nega onasi ko'rinmayapti? Bir-birlar qilib tashlab ketgandir. Qani chaqirchi, bir suhbatini olaychi. Hozir. M
men yaxshi ko'rgan taom. Ertaga do'konga boramiz. Menga kiyimlar olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nurzoda, siz bo'lasizmi? Ha, menman. Sizni show biznesdagi do'stingiz yoniga taklif qilyapti. Shundoq qaror olmaysizmi? Kim ekan? Shundoq 2 minutlik qaror oling. Xos kelaman, xo'p. Assalomu alaykum. Sizmi meni chaqirgan? Menda nima ishingiz bor? Va alaykum assalom. Nurzoda deganlari sizmisiz? Ha, menman. Menga bitta qo'shiq kuylab bera olasizmi? Nima, men sizga qo'shiq kuylashim kerak? Siz kimsiz o'zi? Yoningizdagi dugoningiz tanishtirmadimi? Uni ham men ko'targanman. Men esa o'zim ko'tarildim. Shoshmay, bu hali boshlanishi. Siz bu olamga endi kirib keldingiz. Show biznesda yoki yashaysiz, yoki umuman sharmanda bo'lib chiqib ketasiz. Menga qarang. Siz kimsiz, meni qo'rqitadigan? Hmm? Men qo'rqitmayman. Men shunchaki ogohlantirib qo'ydim. Sizni baxtingiz bitta kattaga yoqib qolgansiz. Agar ularni oldiga kirib, qo'shuvlaringizdan kuylab bersangiz, san'atda hamma yo'llaringiz ochiq bo'ladi. Kim ekan o'sha odam? Borganingizda bilasiz. Bormasam-chi? Akaga siz kelmasligingizni, unga tupurganingizni aytaman. Ertadan boshlab hech qaysi kanalda nomingiz chiqmaydi. Nima, u odam shunchalik kuchlimi? Ha. Mayli unda. Men o'ylab ko'rib javobini aytaman sizga. Faqat dugonalaringizga valdirab yurmang. Ularning hammasi ham sizga do'st emas. Tinchlikmi? Nimaga chaqiribdi? Bilmadim. Meni tanisanmi dedi. Men yo'q dedim. Menga ashula aytib ber dedi. Men aytmadim. Menga qara. O'zi bu odam kim? Bu kattalarga qo'shmachilik qiladi. Endi chiqayotgan qizlarni shunaqa qilib san'atga olib kiradi. Go'yoki ularni ko'tarilishi uchun yordam berayotganday. Bitta boy yoki lavozimdagi odam bilan tanishtirib qo'yadi. Keyin boyi ham qizi ham pulini shilib yuradi. Shunaqa. Ikki yoqqa o'ynaydi degan. Xo'p. Buni aytganlarini qilmasam nima bo'ladi? Kattalarga aittirib zapretga tushiradi. Endi chiqib kelayotganlarni bo'g'ib o'ldiradi. Hech kim uni chaqirmaydi. Qo'shiqlari ham sotilmaydi. Teleradioda ham aylanmaydi. Shunaqa degan. Demak, seni ham ko'tarilishingga yordam bergan ekan-da. Ha. Kimga olib borgan? Ayta olmayman bu sir. Menimcha bu yaqin orada seni ham shu taqdir kutyapti. Menga baribir. Men hayotda hech kimga o'ynash bo'lmayman va o'ynash bo'lish uchun san'atga kirmaganman. Men o'zimga yoqqan uchun bu yo'ldaman. Ha, sen bizga o'xshamaysan. Bizga esa homiy kerak. Ming san'ating zo'r bo'lsa ham, homiying bo'lmasa ko'tarila olmaysan. Yoki kimgadir jazman bo'lishing kerak. Men boshqa yo'ldan boraman. Sindirishadi. Men aytdi deysan. Shuning uchun ular bilan o'ynashma. San'atni kushandalari ular. Ko'ramiz, kim kimni sindirar ekan. Nur, katta ketma. Iloji boricha ehtiyotkorlik choralarini ko'rib yur. Menga qara. Peshanada borini ko'ramiz. Shot chaqir ketamiz. Qaravoring.
Aynida. Yarim kecha bo'ldi. Hali ham daragi yo'q. Men ahmoq buni shou biznesga olib kirib xarob qildim. Bu hali gol bo'lsa, bir o'rtasi aldab bir nima qilib qo'ysa-chi? Xudoyim. Oxirgi vaqtda mendan uyaladigan bo'lib qoldi. Tadbirlarga ham obormay qo'ydi. Ahmoq qiz. Biror narsa ichirib qo'ysa-chi, tamom bo'lasan, tamom. Administratorga telefon qilib ko'raychi. Alo, assalomu alaykum opajon. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Nurqani? Birga edik. Keyin men taksida qaytdim. Men ishlarim chiqib qolgandi, shunga ketib qolgandim. Nurzod opa ham hozir borib qoladi. Namuncha? Yarim kechagacha likkiladigan bo'lib qoldinglar. Opa, axir xizmatdamiz-ku. Har holda to'y degan. Ey, meni aldamaysizlar. Eshityapsanmi? Qanaqa to'y shu paytda? Menga qara. Ish qilib, to'y bahona yigitlar bilan yurmayapsizlarmi? Yo'q, ey opa. Tavba deng, astagfirullah. Biz xolagan taqdirimizda ham unaqa narsalarga vaqtimiz yo'q. Ikkita quloqing bilan eshitib ol. Agar bironteng meni qizimga bir narsa qiladigan bo'lsang, hammangni dabdalangni chiqaraman. Yer tagidan bo'lsa ham topib olaman, tushundingmi? Tushundim opa. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Nur meni telefonimni ko'tarmayapti. Chorniga tiqib qo'yganmi? Yo'q, tushmayotgan bo'lsangiz. Unga ayt. Uyga tez kelsin. Bo'lmasa mashinasini olib qo'yaman. Xo'p, bo'ladi opa. Aytib qo'yaman. Xavotirami? Telefonni yoqib qo'ysin. Men qo'ng'iroq qilganimda ko'tarsin. Xo'p, xo'p, opa. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Hamma gaplaringizni yetkazaman. Ish qilib shu qizni boshiga ham otasini kuni tushmasa bo'ldi. Voy, astagfirullah. Tavba qildim. Ke, kech bo'lganda nima qilib yuribsan? Yaxshi yuribsizmi, ustoz? Charchamayapsizmi? Voy. Tinchlik xotirjamlikni bersin, Allohu akbar. Charchamay yuribsizmi, ustoz? Rahmat. Ha, o'zing yaxshimisan? Uzr, kech bo'lganda sizni ham bezovta qildim. Hech qisi yo'q, tinchlikmi? Xijolat bo'lma, baribir yolg'izman. Ishing juda ham zarur shekilli, yarim tunda kelding. Ish qilib tinchlikmi, oying yaxshimi-la? Voy. Bit binoyide, snayperni o'qidi. Ilohim doim shunaqa bo'lsinlar. Nurzoda tinchlikmish qilib. Yulduz bo'lib porlab ketganingdan keyin meni yo'qlamay qo'yding. Lekin dazmolni qo'ysa ham, sen yuzing bilan qo'shig'ing ko'rinib turibdi. Opa, festivalga borib keldim. Ha. Xorijda meni juda yaxshi kutib olishdi. Tomoshabinlar turib 10 minut qarsak chalishdi. Endi boshqa xonandalarning yuzini ko'rsangiz edi. Ranglari oqarib qoldi. Ayrimlari men bilan gaplashmay ham qo'ydi. Endi bir ikkitasi kelib tabrikladi, qolgani miq etmay qoldi. Ha. O'zingga rosa dushman orttiribsan. Endi bu yog'iga hayotingda kutilmagan sovg'alar, surprizlar ko'p bo'ladi. Qanaqa sovg'a? Ichida bombasi bor. Xorasqandda yaltiroq qog'ozga o'ralgan sovg'alar ochganingda bomba bo'lib portlaydi. Opa, shuning uchun ham yoningizga keldim. O'zi odamzod shunaqa. Ishi yurishib, ketmoni uchib turganda unga yordam bergan odamlarni eslashmaydi ham. Boshiga biron ish tushsa, darro
eslab kelishadi. Opa, to'g'risini aytsam, men sizga festivaldan sovg'a olib kelgandim, mana. Rahmat, rahmat. Bilasan-u, meni sovg'alar bilan aldab bo'lmaydi. Xo'sh, maqsadga o'taylik. Nima gap? Kecha meni Lutfulo degani chaqirdi. Qari tulki. Senga nimaga yopishibdi? Bilasizmi, seni bitta odam bilan uchrashtiraman. U seni suhbatingni olmoqchi deb aytdi. Ha, yana eski plastinka aylanibdi-da. Xo'sh, keyinchi? Men bormayman desam, unda zapretga tushasan deyapti. Ertadan san'ating tamom bo'ladi deb aytdi. Nima qilishga hayronman. Iflos. Maraz, agar qo'limda to'pancha bo'lsa edi, peshonasidan otib tashardim. Qamalib ketsam ham mayli. Yoshgina qizlarning hayotini barbod qilib. Xo'sh, seni kimga obormoqchi ekan? Bilmadim. Nur, ular seni tupikka tiqishibdi. Ha, bu ataylab qo'yilgan qopqon. Seni yoningda yuradigan qadirdon dugonalaringdan birontasi seni Lutfilaga taklif qilgan. Utullaga esa akalariga. Ular esa opke bir ko'raylikchi deyishgan. Bo'lmasa, ularni televizor ko'rishga vaqti bor deb o'ylaysanmi? Opa, boshim qotib qoldi. Endi nima qilaman? Bilmayman. Bilmayman. Lekin bilganim o'zim. Meni mana shunday ahvolga tushishimga kim sababchi? Bilasanmi? Mana shu qari tulkilar. Opa, savol bersam maylimi? O'zi nima bo'lgan? Men to'g'risi hech narsani bilmayman. Nur, yoningda kim bor edi? Shamsiya. Voy, senga dugona qurib qolgandek nimaga un bilan yuribsan? Opa, o'zi u menga tinmay yozadi. Menga mehribon har doim. Meni maqtaydi har doim. Lekin to'g'risini aytsam, u menga yoqadi. U tulki-ku, ko'rinib turibdi-ku. Seni qopqonga tutib bergan ham mana shu bo'ladi. Bo'lishi mumkin emas. Qari tulkilar undan xo'rak sifatida doim foydalanadi. Xo'p, evaziga nima oladi? Unga nimaga kerak? Men san'atda qolishim yo ketishim unga nima foyda? Kimgadir o'ynash bo'lishing. Demak, u kabi haromxonlar botqog'iga tushibsan. Qaysidir kattaga yoqib, san'ating gurkirab ketsa, yoningda maddoh bo'lib, dugona bo'lib yuradi. Agar sharmanda bo'lib san'atdan ketsang, senga joni ham achimaydi. Yoningga-ku umuman yo'lamaydi. Opa, sizga nimaga unaqa qilishgan? Nima uchun zapretga tushgansiz demoqchimisan? Bundan 10 yillar avval men san'atda zo'r edim. Qo'shiqlarim, kliplarim hit darajasida edi. Katta davrlarda barcha kattalarning iltifoti menga qaratilgan edi. Shubhasizki, bu o'sha olamda mashhur bo'lgan, doim davr-davron surgan bittasiga yoqmay qoldi. Uni hasadini, g'azabini qo'zg'atdi. Kim o'zi u Mahliyo? Deb qoldi. Keyin esa xuddi shu Shamsiyaga o'xshagan itbaliq Alima deganini yolladi. Bu meni akam. Isminlari Sasha. Sasha aka? O'zbek o'xshirkansiz. Yo'q, o'zi o'zbekli.
Fakat Moskva'da doğru geldi. Dodaları Sovet paytida bor tillalarni yig'ishtirib Moskvaga ketganlar. Zavod ochgan. U yerda nevaralar uchun bizneslar ochgan, zavodlar ochgan. Shunaqa katta qurilish kompaniyalari bor. Bular o'zlari boshqaradilar shularni. Shunaqa. Moskvada nechta uy bor edi? Juda ham ko'p. Ha, ko'p. Islomiylar ham dashi. Chunki yarmidan ko'pini ofisga arendaga berishgan. Men ham borib ko'rdim, zavodni ham berib yuboribdi-sa. Shunaqa, shunaqa. Ishlab chiqarishlari ham bor, shunaqa. O'zbekistonga meni ko'rgani, dam olishga va biznes planlar qilishga kelganlar. Agar yo'qmasangiz, bir aylantirardim akamni siz bilan birga. Nima dedingiz? Juda ham yaxshi bo'lardi. Men Singapur universitetini turizm bo'yicha tugatganman. Ayo, to'rtta tilda bemalol gaplasha olaman. Zo'r-ku. Aytmoqchimanki, siz bilmagan joylarni juda yaxshi bilaman. Chunki o'zimni bir nechta tur firmam bor. Zo'r, juda ham zo'r. Menga asosan gastronomik turizm yoqadi. Menimcha hamma erkak turistlar shunaqa. Endi bejiz aytishmagan-ku, erkaklar yuragiga oshqozon orqali yo'l topsa bo'ladi deb. Aytmoqchi, O'zbekistonga qanaqa biznes olib kirmoqchisiz? Qurilish, tog' hududlarida dam olish kurortlarini qurmoqchimiz. Masalan, yaqinda Qurilish vazirligi bilan 80 million dollarlik shartnomani imzoladik. Eng kattasi. Keyingi oyda boshlaymiz ishni. Chakka emas. Juda zo'r. Java, meni siz juda ham zo'r odam bilan, kerakli odam bilan tanishtiribsiz. Bizning oilamiz qurilgan tayyor uylarni dizayni bilan shug'ullanadi. Va shu borada juda ko'p firmalarimiz bor. Demak, bemalol hamkorlik qilsak bo'ladi. Albatta. Albatta. Bo'ldi, yetar endi biznes haqida gaplashganlarimiz. Joningizga ham tegib ketgandir. Juda. O'zimiz haqimizda ham ozgina gaplashinglik. Mayli. Husnora, ertaga vaqtingiz qanaqa, kechki payt? Yoki kunduzimi? Akamni bir aylantirardik. Sal vaqtim ziqrog'u, lekin siz uchun okno ochamiz. Rahmat sizga. Borib zavodlarni ham ishlarini ko'rib kelishim kerak. Zavodlarni? Zavod ham bormi hali? Voy, aytmaganmidim. Ha, zavodlarimiz ham bor edi. Zo'r. Mayli bo'pti, men boray, kech bo'lib ketdi. Uydagilar xavotir olishadi. Ularga men hozir biznes uchrashuvdaman deganman. Shunaqa deng. Shunaqa. Unda kuzatib qo'yamansiz? Yo'q, siz qovuring. Sasha akam bilan bemalol o'tiravering. Men o'zim. Mayli, xo'p, yaxshi yetib oling. Sog' bo'linglar. Mayli, xo'p, yaxshi yetib. Ertaga qo'ng'iroq qilaman. Albatta. Baka. Esing joydami, qanaqa qurilish firmasi? Bobom qochoq bo'lganmish. Jinnimisan? Xo'p deb qo'yaveray endi. Siz obro'yingizni ko'tarib qo'ydimi, brat? Ko'rinishingizni qarang, qaysi millionerdan farqingiz bor? Bunaqalarni mana shundan qo'lga olish kerak-da. Ko'rdingizmi? Teyi ko'rgan boy. Mana shunaqalarni boyni qilsa desa bo'ladi-da. Manmanlik ham yo'q. Shuncha tilni biladi. Bir marta ham maqtanmadi, bor-ku. Nurdan ancha farq qiladi. Hozircha tekshiryapman, agar o'zgarmasa, xudo xohlasa uylanishim mumkin bunga. Nima deysiz? Bunaqalarning oilasi ja seniki yo'qiladi-da. Bilib qo'y, boy boyga, soy soyga oqadi. Aka, agar sevib qolsa, beradi otasi. Men uni sevdirib shunaqa aqldan o'zdiraman, mana ko'rasiz. Otasini o'zi ikki qo'llab mana qizimga uylangin deb olib kelib tashab ketadi. Ko'ramiz-da. Ko'ramiz. Sasha aka, oling. Xullas, olis viloyatga xizmatga bordim. Sahnada qo'shiq kuyladim. Keyin orada kimdir so'zga chiqdi. Men esa dasturxonga bir piyola choyga taklif qilishdi. Rosa mulozamat ko'rsatishdi. Qorni katta bir odam menga dasturxonga qarashni, u bu narsa yeb o'tirishni tinmay mulozamat qildi. Men ishtaham yo'q. Hech narsa yemayman dedim. Siz kelib butun viloyat oyoqqa turdi. Siz bilan bir dasturxonda o'tirish men uchun sharaf dedi. Agar ishtahangiz bo'lmasa, ishtaha ochadigan bor dedi. Men unga shart emas. Men o'zi to'yxonada ovqat yemayman. Odatim shunaqa. Shunchaki odamlar oldida mas'uliyatim bor. To xizmatim tugamaguncha
Hiç narsa yolmayman dedim. Keyinçi? Keyin seni dugonang Shamsiyaga o'xshagan Alima hozir men senga bir narsa olib kelaman deb chiqib ketdi. Alima qo'lida stakan bilan qaytib keldi. İç, şerbat bu. Senga kuch beradi, kayfiyatingni ko'taradi dedi. Va meni qo'yardi, qo'ymay aldab ichirdi. O'sha ichimni ichganimdan keyin sahnaga chiqib, g'alati-g'alati qiliqlar qilib, qo'shiq aytib o'ynadim. O'zimni nima qilayotganimni bilmasdim. Atrofimda erkaklar o'rib olgan. Kimdir pul qistirgan, kimdir suratga olgan. Hushimga kelganimdan keyin men bu suratlarni, videolarni ko'rib o'zimdan nafratlanib ketdim. Ol azamatdik. Sen uchun maxsus pishirdim. Ol. Ha, aytgancha, ishlaring joyidami? Pulni berdingmi? Ha, berdim. 24 soat emas. 2 soatda to'g'irlab berdi. Lekin hozir shunaqa hakerlar chiqibdi. O'zi buzib qo'yib, keyin katta pul evaziga shantaj qilib, tiklab beramiz. Bu ham shunaqa emasmi? Yo'q. Lekin unaqa bolaga o'xshamadi. Aloqa bo'pti. Yoqdimi? Juda ham mazali. Osh bo'lsin. Ol. Maza. Mohira to'rayimda. Shu yana bitta muammo bor. Qanaqa muammo? Yana nima bo'ldi? Shu qishloqdan ayam kelyaptilar. Kelursizlar? Buni nimasi muammo? Qayerga boraman? Shu yerga olib kelsa, mehmon qilamiz. O'zim aytmaganday, onam ham kelarlarmi? Sizni kim deb tanishtiraman? Yo, yo. Ayam bu yerga kelmagani ma'qul. Menimcha, onang bilan til topishib olganimiz yaxshidir. Ustozim deysan? Onam qishloqqa ayoli bo'lsa ham, juda ham sezgirlar. Munosabatlarimizdan darrov kimligingizni bilib oladilar. Ha, yaxshi. Unda ijaraga uy olasan. Ijaraga ham ololmayman. Hali mashinani kreditini to'lashim kerak. Hozir uylar narxi oshib ketgan. Nega doim hamma narsani problema qilasan? Xuddi yosh bolaga o'xshaysan. Yo'q joydan muammo topishi nima keragi bor? Xo'p, nima qildingiz? Meni narigi uyimga olib borasan. Hali uy olmadim. Ijarada turibman deysa. Bo'ldi. Vassalom. Mayli. Xo'p. Shunga shuncha vaqtmi? Ha. Faqat qizim bilmasin. Bo'lmasa rossa janjal qiladi. Uy uni nomida. Senga beraman deb va'da qilib qo'yganman. Shunda ham menga kerak emas. Peshanamda bo'lsa o'zim olaman. Hozircha ishim yurishmay turibdi. Men shuning uchun yoningdaman-da, senga yordam beraman. Oyoqqa tura olasan. Ol, ol. Bo'l. Xayol surma, hammasini hal qildik-ku. Ol. Ol.
Opa, shuncha muammoni qanday ko'tardingiz? O'sha kuniyoq meni litsenziyam bekor qilindi. Men esa O'zbekistondan chiqib ketdim. Avvaliga Germaniyada. Keyin esa Turkiyada yashadim. O'zing bilasan. Kelganimga 3-4 yil bo'ldi. Chaqirib olishdi. Mukofotlashdi. Demak, hali ham san'atga kerak ekanman. Opa, siz hamisha keraksiz. Bilasizmi, men bir narsani o'ylab qoldim. Endi men nima qilaman? Bilasanmi, Nur? Agar san'atda qolmoqchi bo'lsang, buni o'zing hal qil. Agar san'atdan ketib biznes qilaman desang, borma. Lekin shunda ham shov-shuvlarga tayyor tur. Opa, axir men hali turmushga chiqmaganman-ku. Buni ahamiyati yo'q. Vaqt kelib, ular o'zi senga er topib, o'zlari uzatishadi. Bironta doirachimi, surnaychimi? Ulardan qolganini oladigan yigitlar ham topiladi. Uni ustiganu, Tashkent City'dan yangi uy olganman. Turkiyadan ustalar kelish kerak edi, remont qilgan. O'shaning uchun. Hademay to'y boshlansa keyin tipichilab qolmang. Ehtiyot bo'lib gaplashing. Keskin hazil qilmang. So'ragan shullarni aytib bering. Aka, cho'ta yeb qo'ydik-ku. Ha. Shu yerda eshitdingizmi? Desert ham bekor aytdim-ku menimcha. Siz aytgandek, turmushga chiqib, oilam bilan shug'ullanmoqchiman. Yoshim ham o'tdi sekin-sekin. Hozir turmush qurmasam, keyin kech bo'ladi. Ayrim ayollar farzand ko'rmay qolishing mumkin deyishyapti. Kim aytdi bu gapni? Doktor aytdi. Mashinasi. Ber ushlab turaman. Shu mu? Bund. Rangi bilan ham to'g'ri keladi. Razmeri to'g'ri kelamiki? So'mim qolibdi. Endi yana maydalab bozorlik qilishim kerak edi uyga. Bankomat bo'lardi shu yerda. Menimcha banklar allaqachon yopilib bo'lgan. Mayli yuring, men to'lab turaman.